Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talaba bilimlar, tabobat xulosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ko'z tegishi mavzusini yakunlagandik. Bugungi navbatdagi mavzu bu tumor taqish. Muallif shunday boshlaydilar ushbu bobni. Ahmad yozadiki, tumor taqish umuman ma'qullanmaydi. U kishi aytadilarki, har kimki tumor taqsa, u unga bog'lanib qoladi. O'shanga suyanib qoladi degan ma'noda. Harab xabar beradilarki, bir kuni men Ahmad bilan aynan shu mavzuda muhokama qildik. Suhbat qildikki, men u kishidan so'radim. Qur'oni Karimda yoki biror joyda tumor taqish haqida biror narsa deyilganmi? Va Ahmad javob berdilarki, Ibn Mas'ud bu narsani xush ko'rmasdilar, yoqtirmasdilar. Yomon ko'rardilar. Bu kishi shuningdek Oysha radhiyallohu anhoning so'zlarini keltirardilar va boshqa ayollarning qachonki ular aytishardiki, bu narsaga qarshilik bildirmasdilar. Ya'ni ular bu ishga qarshilik ko'rsatmaganliklarini aytishganini keltiradilar. Ahmadning o'zi ham bu narsaga juda qattiq turmaganlar, ya'ni bunga nisbatan juda qattiq bo'lmaganlar deyilgan. Xarabning xabari shu bilan tugaydi. Keyingi navbatdagi hadisda Abdulloh ibn Umardan keladiki, agar kimdir uyqusizlikdan demak azoblanayotgan bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, u shunday desin. Men Allohning tom ismlari bilan uning g'azabidan, uning jazosidan, uning qullarining yomonligidan va shayton tomonidan vasvasa yu uning shu yerda bo'lishidan panoh so'rayman desin. Ushbu so'zlar aslo o'z natijasini bermay qolmaydi. Aslo pand bermaydi deydilar. Abdulloh ibn Umar ushbu so'zlarni bolalariga takrorlar ekan, ular butun ulg'ayish davomida buni aytib kelganlar. Hattoki ularning kichkinalik chog'ida mana shu so'zlarni matnga yozib, ularning bo'yinlariga, bo'yin atrofiga ilib qo'ygan ekan. Abu Dovud va Imom Termiziylar ushbu hadisni keltiradilar. Mana aynan o'sha so'zlarki, Imom Termiziy unga shunday sharh berganlar, bu ajib, ammo haqiqat. Ushbu hadisni shuningdek Imom Nasoiy o'zining Al-Yawm val-Layl kitoblarida keltiradilar. Mana ko'rib turganimizdek, izoh uchun aytish kerakki, Abdulloh ibn Umar bu narsani takrorlaganlar ko'p bora farzandlariga, hattoki juda chaqaloqlarga bu yerda keltirilgan, ya'ni ular hali o'qishni bilmaydi, gapirishni bilmaydi, ularning bo'yinlariga ham ushbu matnlarni yozib ilganliklari keltirilmoqda. Tumor taqish juda bir karohiyatli va undan uzoq bo'lish borasidagi fikr mulohazalarga kelsak deydi muallif. Uni oqlash shunga bog'likki, qay darajada inson ichki ishonchi uning yaxshi va yomonlik keltirish borasidagi ishonchiga bog'liq. Undagi qay darajada so'zlarning noaniqligiga bog'liq. Bu haqida biz oldinroq aytgan edik dedi. Mana o'tgan darsda aytdik, Qur'on oyatlari bo'lsa yoki bir aniq demak ma'no kasb qilgan arabiy so'zlar bo'lsa, sunnatda kelgan bir duolar bo'lsa joiz deganliklarini keltirgan edik va aksincha ular bir noaniq so'zlardan iborat bo'lsa, sunnatda kelmagan narsalar bo'lsa va unga iymon go'yoki ana shuning o'zi insonga foyda va zarar keltiradi degan e'tiqod bo'lsa, buning nojoiz ekanligini aytib o'tgan edik. Davomida Imom Suyuti aytadilarki, mana shu duolar duoga o'xshagan so'zlarni
davolanish uchun qay darajada ta'sir qilish metodikasi usuliga kelsak, bu yerda yana an-nushra degan mashhur bir usul bor. Unda sher shaklida suvga dam solinadi va o'sha suv keyin quyiladi. Bemorning ustiga yuvish uchun ishlatiladi. Aynan shuni Imom Ahmad aytardilarki, Ibn Mas'ud buni juda yomon ko'rar edilar. Aynan shunga nisbatan Ibn Mas'ud yomon ko'rardilar deyilmoqda. Abu Dovud aytadilar o'zlarining Kitabul Marosil bi Isnadihi kitoblarida, men buni Hasandan so'ragan edim. Aynan mana shunaqa, demak, dam solishlarning amaliyoti to'g'risida o'shani qo'llash borasida so'raganimda, u zot javob berdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga aytdilarki, mana shu shaytonning ishlaridandir. Va bu eng, demak, o'sha hadiski Jobir radhiyallohu anhu keltirgan hadis deydilar. Mana ko'rib turibmizki, bu yerda Abu Dovud ham o'zlarining kitobida keltirgan ekanlar. Demak, Hasandan aynan shu amaliyot haqida so'ralganda, Rasululloh alayhissalom bu shaytonning ishlari dedi. Endi izoh uchun keltirish kerakki, bu yerda Rasululloh alayhissalom aynan o'sha jahiliyat zamondagi dam solishni nazarda tutmoqdalar. Bu yerda bilmoqdamizki, dam solish, demak, sunnatda kelgan, joiz bo'lgan dam solish bo'lishi mumkin. Rasululloh alayhissalom mana Falaq va Nos suralarini o'qib, kif-kif qilib qo'llariga dam solib, butun badanlariga, qo'llari yetgan joylarga dam solishlar, bu sunnatda kelgan, joiz bo'lgan dam solishlar dedik. Shuningdek, yana eslaringizda bo'lsa, oldingi darslarda ham o'sha 70 ming jannatga hisobsiz kiradiganlar toifasi o'ziga dam soldirmaydiganlar degan ibora bor edi. Bu yerdagi o'sha jahiliyatdagi dam solish. U dam solishki yuqorida aytdik, demak, o'shanga suyanib qolgan holatda bir noaniq so'zlar bilan shaytonning ishlaridan bo'lgan jahilli bir e'tiqodlar bilan dam solish. Mana bu narsadan, demak, qaytarilgan. Endi bu yerda tumor haqida kelmoqda. Agar bu yerda shunday imomlarning, demak, olimlarning xulosalaridan kelib chiqib, men ham shunga qo'shilib aytmoqdamanki, aqli raso bo'lgan kishi bu, demak, tumor taqishga suyanib qolmasligi lozim. Bu, demak, joiz bo'lmasligi haqida gap ketmoqda. Allohu alam, shunga qanchalik rioya qilsak, Allohning o'zidan to'g'ridan to'g'ri so'rasak va sunnatda kelgan, demak, dam solishlarni qo'llasak, shuni o'zi kifoya qiladi inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Keyingi navbatdagi darsimizda inshaalloh ilohiy vositalar haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.